Rahmat. Har kuni kechqurun keladigan yigit sizni shunaqa chaqirarmidi? Senga podarka qilgan iPhone'im kerak emasmi deyman, ha? Onamni tillalarini sotib, yigitingizga berib yuborganingizni oyim bilarmiki? Kontraktinga deb yig'ib-yig'ib qo'ygan pullarimizni ishlatib yuborganingni onam bilarmikinlar? Sarpaga deb yig'ib qo'ygan hamma narsalarimizni Lo'liga berib yuborganingizni onam bilarmikin? Ha. Dugonalarim bilan bugun dars tayyorlayman. Dek, toqqa surib yuborganingizni onam bilarmikinlar, a? Aya. Oye.